Yani investorga olingan summa qarzga yozilgan. U biznesga olinganmi? Ha? Biznesga olingan summa qarzga kirmaydi. U biznesi qarzga kiradi. Kreditor qarzdorlik bor biznesda. U biznes yop berish kerak. Tushunasizmi? Biznes yop berish kerak u pulni. Siz yop bermaysiz uni. Nimaga? Chunki uni biznesga olgansiz. Biznesga olingan pul bilan shaxsiy qarzi katta farqi bor. Ertaga ketib qolsangiz ham biznes qolsa biznes uni yopadi, majbur. Yoki biznes bankrot bo'lib ketsa, investor unga rozi bo'lib bergan. Foyda va zararga nima sherik, lekin qarzi ertaga yo'q bo'lib ketsa qaytarmaysan degan joy yo'q-da. Yoki bankdan olgan kredit yoki qarz bo'lsa uni nima? Bo'pti, agar o'xshamay qolsa mayli bermagin deydimi? Yo'q, bormi shunaqa narsa? Agar ishing o'xshamasa, bankdan kredit xohlagancha olgin dey, mabodo daromading to'xtab qolsa mayli bermay qo'yaver. Bormi shunaqa narsa? Yo'q. Bank nima qiladi? Bergan narsasini sug'urib olsa ham sudga berib sizni oladi o'ziniki. Yoki qarzga bergan bo'lsangiz, bo'yningizda turadi u. Yo u voz kechish kerak, to'g'rimi? Qarzi hasana qilib bo'ldi men. Roziman deyish kerak yoki bo'lmasa uni to'lovini qilish kerak bo'ladi. O'shaning uchun biznesdagi qarz bilan, biznesda olingan investitsiya bilan shaxsiy narsada katta farq bor. Biznesda har qancha katta summani olish normal holat. Biznesga deb olsanglar, chunki u aktiv faoliyat bo'ladi. U pul yana pul generatsiya qilish mumkin. U normal. Lekin xarajat uchun, yebichar mashina nimalarnidir olish uchun qarz olish mana shu katta xato. Qarzlar evaziga shu narsaga erishish yo to'y qilish mana bizda modelga kirgan. Mana shu narsa mumkin emas. Lekin biznesda aynan qarz olasizmi, investor jalb qilasiz, eta normal, eta nada deyiladi deydi. Chunki pulingiz yo'q bo'lsa, zo'r ideyingiz va kutib o'tirishingiz kerak emas-da. Uni pulsiz boshlasa bo'ladi. Men ham ikkita biznesni noldan boshlagan bo'lsak, birontasini 1 dollar o'zim pulim tikmaganman. Investor jalb qilganman. Investor no kelishuv, foyda zararga hammasiga nima kelishuv asosida. Ertaga foyda qilsak birga bo'lishamiz. Agar o'zim pulim bo'lganda hamma foyda o'zimniki edi. Endi men nima qilaman? Yo, menga mayli hamma foyda, zato ish ketsin deb investor jalb qilyapman. Endi foyda ola olmasak, u ham puliga nima rozi bo'lish kerak bo'ladi. O'shaning uchun biznesga pul jalb qilish kerak. Pul jalb qilish kerak, har bir qadamda kerak. Kattalashgan sari kattaroq pul talab qilinadi. Bu normal holat. Investor jalb qilish va investor bilan perevor qilish san'atini oshirib borish kerak. Mana shu joyga kelganda biznesmenlar ko'p bo'lgan uchun uchta narsani yozib olinglar. Katta biznes qilaman desanglar, uchta sizlarda navbat bo'lish kerak. Demak, buni tushunarli bo'ldi, hammaga o'chiramiz. Birinchi. Har doim, ya'ni ko'nikma biznesmen 3 ta ko'nikmani oshirib borsa yetadi. Har qancha gigant kompaniya qilaman desangiz, mana 3 ta ko'nikma sizga kerak. Birinchi. Perevor oborish san'ati, o'zbekchasiga nima bo'ladi? Suhbat. Muzokara. Muzokarada usta bo'lish kerak. Nimaga deganda, biznesmen bir marta muzokara olib boradi, o'sha muzokaraning natijasini yillar davomida daromad topadi. Bir marta qattadir arenda bilan do'g'ur qilasiz, arendaga kirib, keyin o'sha yerda savdo nuqtangizdan foyda topasiz. Bir marta pastavchik bilan do'g'ur qolasizda, kelishuv qilasizda, o'sha do'g'ur natijasidan mol olib sotaverasiz. To'g'rimi?
Bir marta klient bilan gaplashib olasiz, klient har gal keyin o'sha mahsulotingizni olaversa sizga pul tushiradi. Demak, sizda nima muzokara oborish san'ati yildan yilga, kundan kunga, oydan oyga oshib borish kerak. Yaxshi biznesmen bo'lsangiz, faqat perigorda zo'r bo'ling. Pulda zo'r bo'lish shart emas biznesmen. Perigorda zo'r bo'lish kerak, chunki perigorni san'at darajasiga olib chiqish kerak. Perigor olib borishda usta bo'lish kerak. Qo'pol qilib aytgan, juda ham usta bo'lish kerak. Gaplashishga, birov bilan muloqot qilishda, suhbat olib borishda o'shaning uchun qoida bor. Hech qachon deydi, gaplashmagin deydi. Perigovor olib borgin deydi. Vaqtni hech qachon sizlar gaplashish uchun sarflamanglar. Har doim nima? Muzokara qilishga sarflanglar. Kim hayotingizda uchrasa, pulda yaxshi bo'laman desanglar, muzokara olib boringlar. Hech qachon gaplashish kerak emas, muzokara olib borish kerak. Va hech qachon nima? Prosta ta gaplashish kerak emas, nada dogovariваться deydi. Nima degani bu? Kelishuv qilish kerak. Muzokara natijasida kelishuv bo'lish kerak. Ikki tomonga ham manfaatli bo'lgan har doim nimagadir kelishuv qilinglar. Kim bilan hayotingizda uchrasanglar, muzokara olib boringlar va har doim kelishuv qilinglar. Kimgadir 50 kerak, ya'ni win-win deydi. Manfaatli kelishuv qilishga harakat. Prosta tak baltavniya bo'lish kerak emasda. Hayot mana ko'pchilikdagi hayoti pustataga o'tib ketadigan sababi baltavniya bilan shug'ullanadi. Yo, jona qanaqadir telefonlar bilan gaplashib, kerak emas narsalar haqida absujdat qilib, cho'g'ismi? Umr o'tyapti, vaqt g'animat, lekin mana shundan foyda olmayapmiz. Yaxshi hamkor chiqar, yaxshi pastavchik chiqar, yaxshi sotuvchi chiqar. Nimaga gaplashdingizmi? Bekorga Alloh sizni shuni yo'liqmadi. Har bir sizga kelgan odam sizga ustoz bo'lishi mumkin. Har bir kelgan odam sizni hayotingizning nimadir jabhasini o'zgartirish uchun yuborgan odam bo'lishi mumkin. O'shaning uchun u bilan perigor olib borish kerak va umid dogovariваться deydi. Unga nima? Kelishuv qilish kerak. Ikkinchi investitsiya. Investitsiya jalb qilishda o'sib borish kerak. Ya'ni o'sha qobiliyatni o'stirib borish kerak. Investitsiya jalb qilish. Nega? Biznes kattalashgan sari pul ko'proq kerak bo'ladi. 10 ming dollarlik biznesingizga 10 ming tovar bor bo'lsa, 15 ming bo'lganda 5 ming yo kapitalizatsiyadan o'zingiz foydangizdan paydo bo'lish kerak yoki bo'lsa kimdir sizga sherik bo'lish kerak yoki nimandir sotish evaziga. Har qadamingiz, har kuningiz, har gal o'sish degani bu yo ko'p pul kerak bo'ladi yoki bo'lmasa o'sha o'zingizni pulingizni joylashtirgan bo'lasiz. O'shaning uchun endi eng qimmat pul qaysi biznesda? O'zingizni pulingiz eng qimmat pul hisoblanadi. Har doim o'zini puli bilan boshlagan biznes statistikada qiziqdi, qaranglar. Kim o'zini puli bilan boshlagan bo'lsa 90% bankrot bo'lgan ekan. Kim birovni puli bilan boshlaganlar 90% rivojlangan. Chunki birovni pulidan sizda mas'uliyatli his paydo bo'ladi. O'zingizni pulingizda o'zingizni yo'qotsangiz nechun? Normal, yana boshqacha joyga chiqasiz. O'shaning uchun sherikchilikda vigidna mas'uliyat paydo bo'ladi. Kassadan xohlagancha olish degan narsa bo'lmaydi. Hamma narsa hisob-kitob bo'ladi. O'rtada kimdir hakam bo'ladi, buxgalter bo'ladi. O'zingiz bo'lsa kassada meniki deysiz, olaverasiz. Hisobingiz yo'q. Uyingizga ham olasiz, boshqasiga ham olasiz, do'kon ochasizda uyingizga kerak tovarlarni hammasini olib ketaverasiz. Bormi shunaqalar? Kimidir do'koni borda, uyiga nima narsa kerak bo'lsa do'kondan olib chiqib ketadi. Bormi shunaqalar? Haqqingiz yo'q, pulini to'lab olib chiqib ketishingiz kerak. Prosta tak olib chiqishga haqqingiz yo'q, pulini to'lab olib chiqib ketish kerak. Yoki bo'lsa o'sha ayolingizga, uyingizga oylik to'lab, oyligingizdan uni ko'chadan ham olardingiz-ku, to'g'rimi? Oldingizmi endi, tovar oboradingiz kamaydi degani. U yoniga yana qo'yib qo'yish kerak bu pulni.
O'shaning uchun ham sistemalarda pul bo'lmaydi. Hatto ki mana Korzinka, Makro katta narsalarda biznes egasi ham borib biror narsa semichka olib chiqib keta olmaydi. To'laydi deydi, siz o'zingizga yo kimdir to'lasin yoki o'zingiz to'laydi deydi. Boringlar mana so'rab ko'ringlar. Katta katta anularda xohlagan narsani olib chiqib keta olasiz supermarket egasi. Ha, любой joyga borsa bor narsa. Masalan, kiradida olib chiqib ketish mumkin. Bitta kola ichkisi kelyapti, olib keladi. Lekin ular sistema pozvolat qilmaydi. Nega? To'lanmasa nidastacha tovarni ko'rsatib turadi. Kim oldi deydi. Ну, qarzga yoza olmaydi sistemada, katta kompaniyada qarzga narsa yo'q, yoz bo'lmaydi. Debitorka, kreditorka bor o'tda. O'shaning uchun biznes egasimisiz, pulini to'lab olib ketish kerak. O'sha agar mahsulotingizni oladigan bo'lsangiz. Chunki oboratingiz kamaygan bo'ladi. Tushundinglar? Investitsiya jalb qilishda mahoratni oshirib borish kerak. Chunki pul oldin 10 ming jalb qila olgan bo'lsangiz, kattalashganda 100 ming, millionlar jalb qilish kerak. Va uchinchisi kuchli komanda shakllantirish qobiliyati bo'lishi kerak. Kuchli nima? Jamoa shakllantirish. Kuchli jamoa shakllantirish uchinchisi. Uchta qobiliyat bo'lsa, har qanday biznesni super darajaga olib bo'ladi. Nega? Katta kompaniya bo'lgandan keyin ko'proq odam ishlaydi sizda. Ko'proq odamni uje ishlata olishlik, uje mahorati bo'lish kerak sizda. 4 ta odam bilan million dollarlik kompaniya boshqarib bo'lmaydi. 10 ming dollarni aylantirsa bo'ladi, lekin uje million dollarlik kompaniyada 100 ta, 200 ta odam ishlasa, uje boshqaruv bilan 4 ta odamni boshqaruvdagi mahorat boshqa narsa u. O'shaning uchun mana shu 3 ta narsada sizlar zo'r bo'lishga harakat qilsanglar bo'ladi. Umeyne deydi vesti переговоры, umeyne привлечение инвестиций, umeyne создать сильную команду deydi. Ko'p kompaniyalarda bankrot bo'lsa ham 4 ta odam bilan chiqadi deydi, yangi kompaniya tuzaveradi. Nega? Kuchli jamoa qilishni biladi-da, san'ati bor. San'at darajasiga olib chiqadi, любой odam uni ketidan borishga nima bormi shunaqa ko'rganmisizlar? Hech narsasi qolmaydi, ikkitagina jo'rasi, ikkitagina sodiq odam bilan yana tepaga chiqib oladi. Chunki umeyni, mana shu qobiliyat bor unda. Pul yo'q, odamda pul bo'lishi shart emas. Pul bu resurs bu. Sizda bo'lsa bunda bor, bunda bo'lsa investorda bor. Lekin mana bu hammani ham qo'lingizdan kelmaskanda. Ko'pchilik katta jamoani o'zidan ergashtira olmaydi. Mana bu muammo. Chunki ikki og'iz gapirishni bilmaymiz, sahnaga chiqib yig'ilish har hafta yig'ilish qiladiganlar bor biznesida. Bitta har hafta xodimlarni yig'ib, ikki og'iz gapiradiganlar bor. Bitta endi dedim, ikkita, uchta bo'ldi, to'rtta, beshta, oltita. Ko'rasizlar? A nechta biznesni biznes qiladigan qo'l ko'tarsinlar? Ko'rdinglar? Hattoki mundoq har haftada yoki oyda bir marta yig'ib xodimlar bilan gaplashmayapsizlar. Qanaqasida sizlarda kuchli jon bor? Qanaqasiga? Hech bo'lmasa yig'ib tug'ilgan kun bo'lsa bittasini tabriklash kerak, topshiriq berish kerak, topshiriq so'rash kerak, to'g'rimi? Eng past darajasi mana shu qobiliyatni eng past darajasi. Shu ham yo'q, ko'rasizlar? Shu ham qanaqasiga katta kompaniya quraman, katta pullarni aylantiraman deya olasizlar. Katta pul o'z-o'zidan aylanmaydi, katta pulni katta jamoa aylantiradi. To'g'rimi? Pul o'zingizda aylanib qoladimi? Yo'q. Uni kim aylantiradi? Katta jamoa. Katta jamoa. O'shaning uchun perigordda siz jamoani har bir odam bilan ishga olishda ham perigordda usta bo'lishingiz kerak. Bu bunda ham kerak bo'ladi. Investor bilan gaplashda ham perigoringizga bog'liq. Ko'p investitsiyani jalb qilishlik va kuchli jamoa sizga ergashish va siz bilan ishlashga ham mana bu perigord qilasiz. Uchalasi bir-biriga bog'liq.